Eng qizig'i o'zbekcha ismi bor. Ismingiz nima? Jasur. O'zbekistonda o'zbekcha ism qo'yib qo'yibdi, Jasur deb. O'zbekistonda boshqa davlatlarda fuqarolari mashina oladigan bo'lsa, qanaqa nomerlar beriladi? Videoda oxirigacha ko'rib turing. Ana bu mashinamiz Gentra mashinasi. Nomerdan ko'rib turibsizlar. Aytganimdek, boshqa fuqarolarga beriladigan nomerlar. Mashina Gentra mashinasi Andijon nomerida. Eng qizig'i, bitta odamni ko'rsataman. Boshqa davlat fuqarosi, ya'ni Xitoy Respublikasining fuqarosi Janob Liu. Janob Liu bizni qaysi Instagram, qaysi ijtimoiy tarmoqdan kuzatib keldingiz deyishdi, o'rniga Instagram deb bordi. Ha, Instagramda ko'rib keldingiz, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Eng qizig'i Janob Liu o'zi asli xitoylik, lekin o'zbekchani chotki biladi. Aka, o'zbekchani qayerda o'rgandingiz? Toshkentda. Qancha vaqtda o'rgandingiz? 1,5 yil o'qiganman. 1,5 yildan keyin Andijonga kelgan. endi yana bir savol so'raymiz. Andijondan ko'ra Toshkent yaxshimi, Andijon yaxshimi deymiz? Aka, qaysi yaxshi, Toshkentmi, Andijonmi? Andijon. Menga yoqadi. Sabab? Andijon odam hurmatli, ovqat ham yaxshi, menga yoqadi. Ovqati ham yaxshi, ahamiyat berasizlarmi? Janob Liu bizning mehmonimiz. Vaholasi bugun hali keldi. Ishlarini cho'tki qilib bitkizib berdik. Eng full komplektatsiyada. Instagramda qanday ko'rgan bo'lsa, undan da ziyoda qilishga harakat qildik. Janob Liu, yoqdimi sizga? Yoqdi. Eng qizig'i o'zbekcha ismi bor. Ismingiz nima? Jasur. O'zbekistonda o'zbekcha ism qo'yib qo'yibdi, Jasur deb. Biz esa o'zining hurmatini saqlagan holatda o'zining ismi bilan chaqiryapmiz. Janob Liu, sizga rahmat. Xo'p. Rozi bo'lasiz. Gazprom servisida qolinglar akalar. Full komplektatsiyada original zapchastlar bilan 1 yil kafolati bilan ishlarimizni sizlarga taqdim etamiz. Bizdan uzoqlashmanglar, biz bilan qolinglar.